Faqat qo'lingni olib tez tez yur. Muncha turtasiz. Uf, bizbet kuyovim kelyapti, eshikni yopib olaman, uyda hech kim yo'q deb qaytib ketadi. Nozim! Nozim aka! A mososiramasdan poylamash kerak-da, turing o'rningizdan. Voy, qizim, kelishingni ham aytib qo'ymaysan. Xuddi qo'y poy so'yib kutib oladigandek gapirma. Nozim aka qaytdi. Voy, oyi. Pochcha, dadam ham appendis bo'lib qoldi, ko'rmaysizmi? Zo'ru. Birov o'laman desa, bu kulaman deydi. Kuyov bola, bu narsadan yeb o'tiring. Voy, qalampir achchiq. Voy, qaynoq, qaynoq. Appendis oldingizmi? Ha, dadam ketibdi o'zi. Yegan stomoshilar kelganini mana shunaqasiga tiqqansiz. Keyin ichakka axlat tiqilib qolganda, keyin ichak ham aytgan, "May, ammangni yegan ovqatiga" deganda appendis qilib yuborgan. Ha, mana undan ko'ra Flavis yangi chiqqan Amerikadan keltirilgan moviy malina tamligini iching, 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Vahshiy zo'r suv chiqqan, ey. Ichlaringizni tozalaydi, ey. O'zbekistonda любой hududidan topsangiz bo'ladi. Men iching. Ha, o'xshatmang, iching. Kuyov bola, anchadan beri go'sht yemayapmiz, ichimiz ham shilinib ketdi. Mana shu qo'yni so'yib bering. Voy, men qondan qo'rqaman. Qanaqa yer tanlagansan? Oyi. Voy, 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 kuyov, qo'ying. Ey, kuyov bola, qayoqqa olib ketyapsiz? Ha, sizga magazinda go'sht olib kelib beraman, uyga olib ketyapman. Ya qo'yni joyiga olib borib qo'ying, hamma. Nima qovog'ingizni solyapsiz? Bitta qo'yib bersangiz beribsiz-da kuyovingizga. Kuling, yuzingizni unab turmang, kuling, kuling. Unaqa qilmang, unaqa qilmang. Kuling, kuling, kuling. Voy, voy, unaqa qilmang, unaqa qilmang, kuyov bola, ey, operatsiya joyi ochilib ketadi. I, operatsiya joyi ochilib ketdi. Sizlar скорый chaqiringlar, men qo'yni uyga tashlab kelaman.